Mustafa Zohirni e'lon qilamiz. Bu oxirgidan oldingi marramiz. Qani, mahkam, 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 mahkam bo'ling, mahkam, mahkam. Alisher polvon omon bo'lsin, Alisher polvon, naqboslik Alisher polvon. Ahmad fermer zoti bilan tashladi. Ahmad fermer Nomus Ko'kman laflari bilan. Nomus Ko'kma. Ahmad fermerning Nomus Ko'ki bilan Alisher polvon naqboslik polvoni. Mol tuyaga. Hali oxirida e'lon qilamiz. To'rt tuya, to'rt toy, 22 kilo so'm, 1000 dollar. Ahmad fermerning mashhur qog'oz Nomus ko'ki bilan Alisher polvon yuqori marramizga nol tuyaga tashladi. Urgut Ahmad fermerda Nomus ko'k nomlari bilan chiylatma mikrofonni. Ana, pastki marramizga yana Dilmurod polvon. Begotning polvoni, mashhur polvonimiz. Qo'sh gilam 100 dollarga. Ollamurod akamiz o'g'li Qirg'iziston mahkam raisi Olmos nomli mashg'uloti bilan tashladi. Oxir qo'sh gilam 100 dollar bilan borasiz. Qaytasiz. To'rt tuya, to'rt toy, 22 kilo, 22 kilo so'm, 1000 dollar shogirdlardan omon bo'lsin amerikaliklar. Qarsak olsin.